Mana, akalar, berdiyimizni 3 oylik qo'zi qo'chqori. Mana kalla, mana qulog'i joylashishi. Mana ko'kraklar. Mana oyoqlar. Костяк lar мощный, xuddi otasinikiga o'xshab. Цвет, quloqlar. Bundoq ko'rsat, yonlash, mana qulog'i joylashgani, kengliklari, kallani garbanosi mana. Kalla ham juda go'zal. Xuddi otasiga o'xshab yo'g'on kallasi. Mana ko'kraklari. Ishqibozlarga sotamiz. Sanga suyam bo'lyapti, o'g'lim, sal bundoq bo'sh qo'ydiring. Mana oldida keng ko'kraklari. Uni ham oyoqlari yo'g'on. Ushlab tur. Mana orqa oyoqlar. Mana dumbani. Разрез lari oxirigacha. Mana. O'zi juda polvon. Juda polvon, mashalloh. Ishqibozlarga sotiladi. Mana chempion. Nima deyapti, akalar? Mana. Костяк, kalla, quloq. Мощный. Ishqibozlarga sotamiz. Ha, mashalloh. Ey, sekin. O'g'lim, otga o'xshab olib qochib ketyapti bola. Gap yo'q. Mashalloh. Subhanalloh.